Samovar Unnahr hukmdori Mirzo Ulug'bek buyrug'iga binoan 1417-1420-yillarda Mirzo Ulug'bek madrasasi bunyodga keladi. Ushbu madrasa 55 hujradan iborat bo'lib, 100 ga yaqin talabalar tahsil olishgan. Ulug' olim va shohning farmoniga asoslanib, Buxoro va G'ijduvonda ham shunday madrasalar barpo qilinadi. Madrasada diniy bilimlar bilan birga dunyoviy bilimlar ham o'rgatilgan. Qozizoda Rumiy va Ulug'bekning o'zi ham ma'ruzalar o'qishgan. Balx shahridan kelgan Shamsiddin Muhammad Balxiyga berilgan san'at nusxasi, ya'ni diplom ijozatnoma hozirga qadar saqlanadi. 70 dan ortiq ilmlarning o'rganilganligini ushbu san'at tasdiqlaydi. Shuningdek, o'sha davrning taniqli olimlari, mashhur mudarrislari ilm talablariga saboq berishgan. Madrasa qoshidagi rasadxonada ilmiy ishlar olib borilgan. Rasadxona laboratoriya vazifasini ham bajargan.